Pullarını ver. Ver. Oyi. Men u qizsiz yasholmayman. Yaqin. Baxtiyor aka nimalar qilyapsiz? Aralashma. Hazillashmang shoqlar. Mendan nafosatni tortib olmasin. Yana bosdim. Mana. Yo'q, qizishma Baxtiyor. O'zingni qo'lga ol. O'yla, Baxtiyor, o'yla, o'yla. Ijara uyda yashatganingni ham bilaman. Ishlar ol, kerak bo'lib qoladi. Yarim soatdan keyin tugaydi. Kutib turasizmi? Albatta kutaman. Sendan qutulamizmi o'zing? Ruxshona tuzalib ketgandan keyin meni boshqa hech qachon ko'rmaysiz. Nimani surishtiradi? Meni bolam bu ishni qilmagan. Qizing haqiqiy tijoratchi. Muammoga to'g'ri yechim topishi biladi. Sizga tortganda. Keldingmi Nigora? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Keldingmi Nigora? Keldim. Keldim. Charchagandirsan. Ma, choy ich. Rahmat. Sarvarjon bilan qiynalib qolmadingizmi? Yo'q. Ovqatlanib biroz o'ynadik. Keyin ertaga aytib berdim. Eshitib yotib uxlab qoldi. Oyim, o'yin yaxshimilar? Oyim bechoraga ham qiyin bo'ldi. Yig'layverganidan qon bosimlari ko'tarilib ketdi. Doktor chaqirishga to'g'ri keldi. Yo'llarda qolavermabsan-da, Nigora. Sarvarjonga o'zim qarab turardim. Qolmoqchi edim. Oyim qo'ymadilar, bolangni oldiga borgin deb. Nigora, nima bo'ldi o'zi? Nima uchun Hikmatni Melisa olib ketdi? Nafosatni pichoqlab ketishdi. Nima? Kim pichoqlaydi? Nimaga? Alo? Alo, assalomu alaykum. Qaynotangiz og'irlashib qoldi. Tezroq keling. Nima? Alo? Voy. Toybek. Ha? Nimaga qotib turibsiz? Nima? Yana ko'zingizga bir narsa ko'rinyaptimi? Yo'q. Ha? Hozirgina qo'ng'iroq qilishdi. Kim qo'ng'iroq qildi? Dadam og'irlashib qoptilar. Nima? Oy. Nafosatni bunaqa ayol deb hech o'ylamagandim. Hech ishongim kelmayapti. Biz ham bunaqa deb o'ylamagandik. Shuning uchun ham g'aflatda qoldik. Men bir narsaga tushunmayapman. Hikmat xotini bilan o'sha kvartiraga nima uchun borgan? Bilmadim. Militsiyada ukanga ayib qo'yishga yetarlicha dalillar bormish qilib. Kim biladi deysiz? Menga aytishmadi. Pichoqda Hikmatni barmoq izlari qolib ketgan ekan. Bilishganmish. Bunisi chatoq bo'pti. Nafosat tirikmi o'zi? Tirik. Reanimatsiyada yotibdi. Lekin ahvoli juda ham og'ir ekan. Oyim bechora yig'layverib, ado bo'ldi. Menga qara Nigora. Nafosati o'zgarib qolganini militsiyaga aytmadingmi? Yo'q. Nima, aytish kerakmidi? Agar militsiya nafosatni xiyonat qilganini bilsa, Hikmatga yomon bo'ladi. Xotini xiyonat qilgan, shuning uchun pichoq urgan deb yana ayib qo'yishi mumkin. Tavba. Nimalar bo'lyapti? Rostanam, qaynotangiz og'irlashib qoptimi? Shunaqadi-da. Oy. Boshqa gap aytmadi. Es-hushimni yig'ib olgunimcha telefonni qo'yib qo'ydi. Voy, o'lib qolay. Kechagina tuppa tuzu edilar-ya.
Doktorlar yerdeğine cevap veremem de geldi. Bu kanakası buldu. Ay ne gidip soycan? Kesel konu gebore. Çoğulumu kurmasam bu mıydı? Vay, söz mü? Oza sizge kim kongur akıldı? Bilmesem ayol kişiydi. Kimlikle soramadınız mı? Ulgurmadım. Telefonu kop koydu hocam. İyi, vay. Hay dedesi. Yaşı mısınız? Aman yaşı ben. Yaşı oturup sınavım. Hassızı kurgen ketiye tutduk. Beni kurgenin bakasını kelip uzun çıkaman ki. Vay kimdir telefon kılıp sizde ağır bop kaldı dedik o. En nefes seni yer olsun. Neye ağırlaşıp olarken ben? Vay kudaki şükür. Vay korkup gittim ha. Ha buldu men yaşı ben. Hava durama. Şimdi ne buladı Murat Eke? Ukem kamalıp gidiyordu mu? Ukem iş anasın mı? İş anamın. O iki dünyadayım buna kıyış kılar mıydı? Kolu'dan kim idi? O ona kabalamaz. Demek, nefasatın uzaki gelişini kutuş gerek. Başka çare yok. Fakat o şekilinin ukeyin aklaşı mümkün. Xudo ko'rsatmasin agar nafosatga biror korxol bo'lsa nima qilamiz? Unda hikmatga yomon bo'ladi. Pichoqdan barmoq izlari topildi deyapsan. Mana shu izlar unga qarshi dalil bo'lishi mumkin. Agar u kam qamalib ketsa, oyim buni ko'tara olmaydilar. Ish qilib tezroq nafosat o'ziga kelsin-da. Alla mahal bo'lib qopti. Men ham uyga bora qolay. Nima, uyga ketmoqchimisiz? Baribir, qolishga ruxsat bermaysan-ku. Xaliga, agar uydagilar janjal qilishmasa, bugun meni yolg'iz qoldirmang. Qo'rqib ketyapman, Murod aka. Xo'p, yaxshi. Sen charchagansan, damingni olishing kerak. Sarvarjon yoniga kira qol. Men ham unda yota qolaman. Hozir joy izasa beraman. Yaxshi. Chalni ko'rsangiz, buvam dirkansiz-da. He qilig'ingiz qursin. O'taganmi yordingiz-a? Oyjon, bilmay qoldim-da. Qaynatangiz og'irlashib qoldi deganiga kasalxonadan qo'ng'iroq qilyapti deb o'ylabman. He, o'ylamay, har narsa bo'ling. Orqa oldingizga qarab, buni vaqtma qilmasdan, aniq bo'lgandan keyin surishtirmaysiz bunda. Impact qilishingizga ozgina qoldi-ya. Hani u telefon qiling-chi shu nomerga. Hozir, hozir. Alo? Alo? Kechirasiz aka. Boya shu raqamdan telefon qilgandi bir ayol. Qaynotangiz kasal deb. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Singlim kechirasiz. Boya pochcham og'irlashib qolganiga opam adashib kelinimga qo'ng'iroq qilaman deb sizga qo'ng'iroq qildilar. Opangizga ayting. Bundan keyin raqamni to'g'ri tersin. E, o'rgildim. Ana! Men sizga nima degandim? Adashib tushgan dedim. Kechiring, ojon. Ha, aytgancha, eringiz qayoqda? Kvartal oxiriga yaqin hisobot tayyorlashlari kerak ekan. Telefon qilsam, ishxonada yotib qolaman dedilar. Bolam shirliga. Oson emas, bildingizmi? Kechasi bilan qolib ishlaydi. Bu ham bo'lsa sizni boqaman deb. Yuragimni yorgan ishim, belim massaj qilib qo'y, xo'pmi? Zirillab og'riyapti. Xo'p bo'ladi, ojon. Keling. Keling. Oy. O'tirib qiling. Xo'p, oyjon. Kelishini bilardim, Shaydo. Ismingiz ko'tarilganini eshitgandan keyin uyda qanaqa qilib o'tiraman, Jahongir aka? Uydagilarga aytdingmi? Aytdim. Kechga chiqib ketishimdan oldin ichim kerak-ku, qayoqqa chiqib ketayotganimni. O'zingni begonalarda tutganingga mendan ko'ngling qoldimi deb o'ylabman.
Adashgan ekanman. Xudoga shukr. Jinnivoy. Jahongir aka, uyga ketaylik. Yo'q. Vaqt ham allamahal bo'lib qoldi. Sen uyinga qayta qol. Sardorga aytaman, kuzatib qo'yadi. Sizni bu ahvolda qanaqa qoldirib ketaman? Ismi seni ko'tarib ketsa-chi? Ismim ko'tarilsa, tez yordam kelib tushirib qo'yadi. Ishonsang, shamollab qolganimga xursandman. Chunki mana shu bahona seni ko'rdim. Hazilni qo'ysangiz-chi? Yonimda bo'lsangiz xotirjam bo'laman. Qaysarlik qilmang. Xo'p de. Xo'p. Uyinga boraman. Faqat bugun emas. Avval sal o'zimni kiyib olay, keyin boraman. Va'da berasmi? Va'da beraman. Hozir Sardor chaqiraman. Shoshmay. Hozir bir daqiqa. Alo. Oyi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi qizim? Kuyovim ahvoli yaxshi ekanmi? Yaxshi ekanlar. Isitmalari tushdi. Xudoga shukr. Oyi, bugun erimni oldida qolmoqchi edim, maylimi? Mayli qizim. Mayli. Xo'p, rahmat. Shaydo, seni shunaqa ham sog'inibman. Bo'ldi Jahongir aka, suyunmi? Ana, ko'rdingizmi? Suyunsiz shunaqa bo'ladi. Men qaynotangizni uyga olib kelaman. Ha. Achchiqini mastava tashab qo'ying. Choyni ila shaqillab qaynab tursin. Xo'p. Keyin hamma yoqlarni bir sidira qarab qo'ying. Birinchi ko'rishlari bilan ko'zlariga yarqirab ko'rasiz. Xo'p bo'ladi. Xo'pmi? O'zingiz o'rgiling. Yaxshi borib keling. Ha, xo'p, mayli. Ha, undan keyinchi telefoningizga vaqtida javob bering. Xo'p. Telefon qilib qiynalib yurmang. Xo'pmi? Xo'p. Xo'p, xo'p. Ha, aytgancha, ish qilib hamma yoqni qarab qo'yasiz. Yaltirlab tursin. Xo'p bo'ladi. O'zingiz o'rgiling. Xo'p, yaxshi borib keling. Xo'p, bo'pti, mayli. Yaxshi o'tdi. Yaxshi boring, oyijon. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Nima uchun bu uyga kelinchi demasligini endi tushundim. Mayli, qaynonajon, shoshmay turing. Sarvarjon, bog'chang qaysi tomonda? Bu tomonda. Shu tomondami? Ha. Qoyil. Bolamiz juda ham zehni o'tkir, ha? Ha. Juda ham o'tkir. Bugun mudiraga qo'ng'iroq qilib, ahvolini tushuntiraman. Bir kunga ruxsat beradi. Sarvarjonni bog'chaga olib boring. Kechqurun o'zim olib kelaman. Xo'p. Xoligi Nigora, agar xo'p desang, bugun yo'q. Bugun oyimnikida qolaman. Xo'p deng. Ishdan keyin uyingizga boring. Shunday qilganimiz yaxshi. Ikkalamiz uchun ham. Mayli. Ketdingmi, Sarvarjon? Aka, ancha yaxshi bo'lib qoldingizmi? Yaxshiman, Sardor. Ozgina yo'tal qiynagan aytmasa, qolganiga chidasa bo'ladi. Nonushtadan keyin kasalxonaga boramiz, xo'pmi? Doktorga ko'rinasiz. Shaydo, bilasan, doktordan qo'rqishimmi? Boramiz dedimmi, boramiz. Qasallik qilmang. Mahkam turing, kelinoyi. Yordam kerak bo'lsa, men tayyorman. Yordam shart emas. Akizlarni o'zim eplayman. Ana, ko'ryapsan? Xotinni yomoniga tushsang, mana shunaqa. Gax tusa, qo'liga qo'nishga majbur bo'lasan. Ajab bo'pti. Endi men siz uchun xotirjamman, aka. Mayli, men tura qolay, ishlarim bor. Alloh akbar. Sardor. Ja, unaqa o'zingni qiynama. Xudo xolisa ruxsona tuzalib ketadi. Rahmat, aka. Jahongir aka, ruxsona deganingiz Sardorni sevgan qizimi?
Birbirlarini juda ham yaxshi ko'rishadi. Xuddi Layla Majnun, Tohir Zuhro kabi. Men ham sensiz jonim. Ha. Ruxshoniga nima bo'lgan o'zi? Shunday nutqda rasvo qilding-a? Ruxshona reanimatsiyaga tushib qopti. Bunga mabodo oyimning aloqasi yo'qmi? Aka, choy iching. Kecha rahmatli kenang tushimga kiribdi. Voy. Yaxshilikka bo'lsin aka. Yaxshi tushmish qilib. Ha. Yaxshilikka bo'lsin. Tushimda xuddi shu yerda o'tirganmishman. Bir payt eshik taqillab qoldi. Hay, eshik ochiq dedim. Endi Ruxshona shifoxonada yotganiga rahmatli kenayim ruhlari bezovta bo'pti shekilli aka. Keyin eshik yana taqilladi. O'rnimdan turib eshikni ochdim. Qarasam kenang oppoq libosda turibdi. Qarashlari mahzun, ko'zi to'la yosh. Ye, nimaga bu yerda turibsan? Kir dedim. Kenang bosh chayqadi. Kirmayman dedi. Men sizga Ruxshonani ishonib tashlab ketuvdim-ku. Nima uchun qizimni bunchalik azoblarga qo'yib yuribsiz? Dedi ya. Bo'ldi, o'zingizni qiynamang aka. Ey, mana shunaqa siqilaversangiz, kenayim ruhlari yana ham bezovta bo'ladi. Yo'q, men tushga ishonmayman. Lekin baribir qandaydir cho'chib qoldim. Kenang qizimni o'zim bilan olib ketaman deb qoldik. Nima? Ishqilib aka olib ketmadimi? Bilmayman. Shu yerga yetganda uyg'onib ketdim. Tuni bilan yurib chiqdim. Shundan beri ko'rgan tushim ko'z oldimdan ketmayapti. Ketmayapti. Voy, xudoim. Aka, uyg'onib qolganingiz yaxshi bo'pti. Ilohim, yaxshilikka bo'lsin ko'rgan tushingiz. Tushga nimalar kirmaydi deysiz? Yaxshilikka bo'lsin. Ekspertiza xulosani chiqarib berdi. Pichoq dastasida sizning barmoq izlaringiz. Qo'lingizga yopishgan qon ham xotiningiz Safarovaga tegishli bo'lib chiqdi. Bunga nima deysiz? Qonni to'xtatish uchun jarohatga qo'lim bosgandim. Barmog'imdagi qon shunda tekkan. Hop. Pichoq dastasidan ham barmoq izlaringiz chiqdi. Buchi nafosatni qornidan pichoqni sug'urib olgandim. Avval tiqib olib, keyin sug'urib oldingizmi? Men nafosatga pichoq urganim yo'q. Vohidovni qo'shnilaridan biri ko'rsatma berdi. Uni aytishicha, xotiningiz Vohidovni kvartirasiga siz bilan emas, boshqa birov bilan kirgan. O'sha odamni taniysizmi? Demak, taniysiz. Kim u? Kvartira egasi oilasi bilan chet elga chiqib ketibdi. Hozircha u bilan bog'lanishning iloji bo'lmayapti. Siz esa o'sha kimligini aytishni xohlamayapsiz. Haqli savol tug'iladi. Nima uchun aytmayapsiz? Bu savolga faqat bitta javob bor.
O'sha odam sherigingiz. Sherigingizni sotishni xohlamayapsiz. Meni sherigim yo'q. Agar o'sha odam sherigingiz bo'lmasa, savolimga javob bering. Kim u? Ismi nima? Familiyasi nima? Tushunarli. Xotiningiz bilan munosabatingiz yaxshimidi? Nafosat bilan biror marta sen menga bormaganmiz. Axili noq yashagan ekansizlar. Meni bir narsa qiziqtiryapti. Biror marta Safarovani xotinim demadingiz. Faqat ismini aytasiz. Nima uchun? Axli yashaganingizlar uchunmi? Xotiningiz bugun ertalab olamdan o'tdi. Hushiga kelmasdan jon uzildi. Kim uni Vohidovni kvartirasiga obordi? Nima uchun obordi? Xotiningizni qotili kim? Sizmi? Boshqami? Lekin men buni baribir isbotlayman. Biroz chida. Hikmat aka. Gapirma. Gapirma, quvvating ketib qoladi. Hozir men tez yordam chaqiraman, xo'pmi? Hikmat aka. Bilaman. Men kechirishni iloji yo'q. Shayton yo'ldan o'tdi. Yo'q, yo'q. Nafosat, gapirma. Holsizlanib qolasan. Sizga xiyonat qilganimni jazoimni oldi. So'nggi iltimosim. Yo'q, yo'q. Unaqa gaplarni gapirma. Gapirma, quvvating ketib qoladi. Nafosat. Qani dadajonisi kira qoling. Un oyoqdan boshlang, un oyoqdan. Chap oyoq bilan kirsam bo'lmaydimi? Ha, qarshi ketasiz-a doimo menga ya. Kiring. Bismillahirrohmanirrohim. Ko'rdingizmi? Qalay. Eski uyimiz ham yaxshi edi. Voy. O'sha eski uyini olganimizni ham boshda shunaqa degansiz. Oldingi domimiz yaxshi edi degansiz. Keyin ko'nikib ketasiz. Ana. Qaysi Sherzod boydan kam joyim bor, a? Xotiringiz ishbilarmon. Yana bir marta qoyil qoldingizmi? Ha, seni ishbilarmonligingga doim qoyil qolganman. Assalomu alaykum. Kim? Muratning kichik xotini. Ko'p yashang. Ko'p yashang. Nima qotib tursiz? Gapirmaysizmi? Ko'p yashang. Assalomu alaykum dadajon. Xush kelibsiz. Choylaringiz, ovqatlaringiz tayyormi? Tayyor. Tezlatiring. Xo'p bo'ladi dadajon. Men ular bilan tanishtirib chiqing. Xo'p. Yuring. Yuring dadajonisi. Mana bu ham. Meni xonam qayerda? Voy, meni xonam demay, bizning xonamiz. U yoqda, yuring. Yuring, to'g'riga. O'sha yoqda bizning xona. Ama bir yada hemen yok, sen teknike. Aşkana bar, başka bar. Bu çeydeki hanım sizge kabinet koydum. Rasa kıynelerde zaldın güydü. Hazı hamasını koremiz. Vay şuna kaçır öyle cahil ki. Bu bizi hana. En kursan bol edigen cahil bilesin benim. Kelavatiyem var. Vay kol izdikini benim ağır kurtarım size. Ağır kurtarmayın. Yürü kolay. Vay gelgenden zalları bar. Cide çır öyle yada canısı. İhtiyat bileyim, oyağız değil. Savunası yan var mı? Hemen arsası var, vay. Hemen arsası içi değil. İhtiyat bileyim, kele kole. Oy, azı, tez oyağımı iç vali. Ah, bismillahirrahmanirrahim. İhtiyat bileyim. Kirin, kirin, kirin. Kan. Ha, on oyağım bile kireyim mi? On oyağım bile. Hemen, kan. Bismillahirrahmanirrahim.
Alo. Alo. Yaxşı mısın koşunu? Çerçemeyipsen mi? Ben Baxtiyorum, tanıdın mı? Ha, tanıdım, Baxtiyor. Kalesin. İşlerin yaxşı mı? Hmm. Ne gepler? Tinçlik. Hala ki, uyda mısın? Ha, uyda mı? Kuzun kayırdısın. Tinçliğimi ne demeye sorayıpsın? Gece tunda ayı sorab kırgandılar. Ertelep çıkıp etkendi. Telefonu uçuqdu bəyittiler. Teşviyi mi? Bir iş plan vlayetge çıkıp etkendim. Nene qara? Domda tinçliğimi? Bron gəp sözü işitmədiyim mi? Tinçlik? Bugün oqı deyipsin. Yukarı qavatta Ahmet eke içi alıp zineden dumalı bir ötken aitmesin. Başka gəp yok. O Ahmet eken içi bir dumalı olmasa kumunu joyga düşmüydü. Mabodo. Bugün oyimni ko'rmading? O'zini-da ko'rganim. Qayoqadir shoshib chiqib ketgandilar. Do'konga chiqqan bo'lsa kerak. Ha, shunaqa bo'lsa kerak. Mayli Ilhom. Men ishlarimni qilib, keyin gaplashamiz. Xo'p. Qiziq. Demak, militsiya xodimlari uyga kelishmagan. Judayam qiziq. Mayli, uyga sotibsan. Bo'lar ish bo'pti. Oilamiz tinchmi? Gap-so'z yo'qmi? Yo, tinch. Ha, tinch bo'lsa, ne ko'zingni olib qochyapsan? Nima gap? Kelining hali ham otasini uyda o'tiribdimi? Mashinasiga kuyamanda. Kelinis arazlab onasidagida o'tirishi yaxshimi shu, a? Endi tushundingmi shuni onasi? Ha, kelini shuni tushunmayapti-da. Bu yoqda o'g'lingizni ham yo'lda uryapti. Ha, nima qildi yo'lda ursa? Jahongir qayerda o'zi? Qaynatasinikida yashayaptimi? Qayoqda? Qudangiz o'g'lingizni uyiga qo'ymapti. Bolagina ijarada yashayapti. Iya? Tushunmadim. Ha, uyimiz bo'la turib, nima uchun ijarada yashaydi? Shayda o'g'lingizni yo'ldan uryapti, deyapman-ku sizga. Tushunmadim. Sen turib, men kelinni uyga olib kelamanmi? Ismimga xon qo'shilsa, juda ham chiroyli eshitilar ekan, a? Ha, endi chiroyli qizlarga chiroyli ism yarashadi. Yo'q, oyi. Hech qayoqqa bormaymiz. Sen hali ichasanmi yo'q? Har kuni ichaman. Akangga salom bermaysanmi? Salom, bratishka. Mana o'zingiz ayting. Hikmat shu ishni qilishi mumkinmi? Menga ayt. Boylikka boy berilgan umr. Nafsiga qul kimsalar xolini. Yo'qotganlari or. Topganlar zar, zarlariga aldandimmi yoki oqibat yo'qolmasin degan so'z tilda faqat dushmanning keragi yo'q do'stning ko'zidan nafrat taqdir sinovlaringga nega kuchim yetmadi qancha orzularimni parchalab ketdi hasrat o'zing o'ylading ketding o'zgalarni unutding taqdir qo'lida ojiz men mag'lubman egoist sen yutding yondi yondi yondi